10 noyabr 2025 yil, yurtdoshlar. Salonimizda mexanik korobka, 3 dona Cobalt olib qo'yamiz. Zo'r состояние da. 2019 yil, 2020 yil va 2020 yil. Shu mashinalarimiz bilan bir qator tanishtirib o'tamiz. 2019 yilda mashinadan bo'lsak, mashinamizda 4 dona toza charm balon turibdi, yumshoq. Шумка nimalari yaxshisidan, чехол bar установка qilingan. Mashinamiz 87 ming kilometr yurgan. Mashinamiz краска lari 100% toza, o'zimiz tekshirib olganmiz. Обшивка lar ham shunday кожа lar tutilgan, metan gazlar ham bor. Shunday holatda mashinamiz. Mashinamiz краска larni, yurgan kilometrlarni tekshirib xarid qilaverasizlar. Motor qismidan ham yurishingiz mumkin. Zo'r holatda turibdi. Kuch tegan emas, kapot kuyalarni, ichlarni. Bu mashinamizni narxini naqd puldan kelsangiz 122 million qilib qo'ydik. Kreditga chiqarib olaman desangiz 37 million bilan chiqarib beramiz. Oylik to'lasangiz 3 million 700 dan tushadi 3 yil. Yonida esa 20 yil Cobalt'imiz. Mashinamiz краска lar 100% toza, yumshoq balonlar qo'yilgan, metan gazda установка qilingan. Mashinamiz 7206 kilometr yurgan. Mashinamizda linoleum полик lar bor. Laminatsiya ishlar qilingan. Mashinamizda metan gazlar bor. Аккуратный minilgan. Bu mashinamizni narxini naqd pul bilan kelsangizda 128 millionga beramiz. Kreditga chiqarib olaman desangizda oldindan 39 million bilan chiqarib beramiz. Oylik to'lovlaringiz 3 milliondan tushadi ekan. Bu yoqda yana bir 20 yil Cobalt'imiz. Bu mashinamiz ham краска lar 100% toza. 4 dona yumshoq balon qo'yilgan. Metan gazlar ham установка qilingan. Mashinamiz tayyor. Чехол, полик, hamma narsalari tayyor. Mashinamiz 38 ming kilometr yurib turibdi bor yo'g'i. Shunday holatda mashinamiz. Hech yerda qirchqi, inchki aybi defekt yo'q. Klapanlar ochilmagan mashinalarda o'zingiz uchun bir xato tekshirib olaverasizlar. Краска lardan javob yurgan kilometrlardan. Bu mashinamizni narxini naqd pul bilan kelsangiz 132 million qilib qo'ydik. Kreditga 40 million bilan chiqarib beramiz. Oylik to'lovlaringiz 3 milliondan tushadi. Kimga shu mashinalarimiz qiziq bo'lsa, Bog'ot tuman Gayn ro'parasidagi Bog'ot Avtolider salonida xohlasangiz bizada boshqa turdagi avtomobillar ham bor. Bizada naqd pul, avtokredit, barter xizmatlari bor. Ekranda telefon nomerlar bo'ladi. Bemalol bog'lanaverasizlar. Hammangiz salonimizda kutib qolamiz.